Sinsam g'amimni yema, bo'lsam shu ish bo'lmasdi dema. Har nimaga sabab har nima, bo'lmasang ham bo'laveradi. Azzam ushbu she'rim, duoyim, bo'lganligim bo'ldi xatoyim, bo'ldiraman desa Xudoyim, bo'lmasang ham bo'laveradi, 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 bo'lmasang ham bo'laveradi. Sengacha ham bu dunyo bo'lgan, bo'lmasang ham bo'laveradi.